Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidentining muborak Ramazon hayitini nishonlash to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yilda respublikamiz hududidagi jami 2076 ta masjidlarda hayit namozlari o'qiladi. Masjidlar atrofida va ularning atrof hududlaridagi fuqarolarning xavfsizligi ta'minlanib, jamoat tartibining buzilishi hamda favqulodda holatlar sodir etilishiga yo'l qo'yilmasligi to'liq nazoratga olingan. Namoz o'qiladigan masjidlarda jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashga jami 12374 nafar ichki ishlar organlari, 2771 nafar Milliy gvardiya va 2622 nafar favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari va harbiy xizmatchilari jalb etilgan. Ularga xizmatda foydalanish uchun 7352 ta aloqa va 2433 ta avtotransport vositalari, 4845 ta metal detektor biriktirildi hamda 372 ta xizmat itlari ajratildi. Shuningdek, respublikadagi barcha yo'l patrul xizmati maskanlarining ish faoliyati kuchaytirilgan tartibga o'tkazildi. Bevosita avtomobil yo'llariga yondosh joylashgan masjidlar atrofidagi yo'llarda transport vositalarining harakatini vaqtinchalik cheklash choralari ko'rilib, fuqarolar hayoti va salomatligiga zarar yetkazishi mumkin bo'lgan harakatlarni sodir etilishining oldini olish maqsadida masjidlarga kirish joylarida beton yoki metal to'siqlar o'rnatilgan holda masjidlardan 150 metr uzoqlikda alohida avtoturargohlar tashkil etilgan. Bu borada yurtdoshlarimiz va respublikamiz mehmonlaridan yo'l patrul xizmati xodimlari ko'rsatgan yo'nalishlarda harakatlanishlarini va hayit namozidan so'ng ushbu hududlarda harakat cheklanganligi sababli tartib bilan tarqalishlarini so'rab qolamiz. Bugungi kunda respublikamiz hududida 100 dan ortiq obyektlarda, bular bozorlar, yirik savdo va ko'ngilochar dam olish majmualari hamda fuqarolar gavjum bo'ladigan boshqa joylarda jamoat tartibini saqlash va jamoat xavfsizligini ta'minlash maqsadida taqsimotga asosan 1000 nafardan ortiq ichki ishlar vazirligi va Milliy gvardiyaning hududiy bo'linmalari shaxsiy tarkibi, shuningdek kinolog xodimlar 100 dan ortiq xizmat itlari bilan xizmatga jalb qilinganlar. Qolaversa majmualarda o'rnatilgan barcha video kuzatuv kameralari ichki ishlar organlarining situatsion markazlariga integratsiya qilinib, tunu-kun nazorat qilinmoqda. Asosiy e'tibor ushbu joylarda fuqarolarning tinchligi va osoyishtaligini ta'minlash, jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish hamda turli xil ko'ngilsiz va favqulodda hodisalarning sodir etilishiga yo'l qo'yilmaslikka qaratilgan. Aziz yurtdoshlar, bayramni ko'ngilsizlik, dilxiralik va favqulodlar falokatlardan xoli tarzda kutib olish avvalo o'zimizga bog'liq. Xavfsizlik qoidalariga amal qilaylik va kirib kelayotgan Ramazon hayiti barchamizga muborak bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat.